Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomiz Fix Price magazinidan qizaloqlarimiz uchun soch turmaklariga kerak bo'ladigan zakolkalar, sport anjomlari, gimnastika uchun va yoga mashg'ulotlari uchun kerak bo'ladigan jihozlar, sumkalar, tashilotlar, oynalardan iborat bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xato va kamchiliklarimiz uchun oldindan uzr so'raymiz. Hammalaringizga e'tibor uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirib, sog' bo'ling, salomat bo'ling.